Assalomu alaykum. E'tiboringiz markazida hududimizda yuz bergan voqea hodisalar tafsiloti bilan TTV yangiliklari axborot dasturi. Studiyada Munyor Qurolbayeva. Dunyoda bolalar kulgusi va shodligini ko'rish hamda his qilishdan ortiq baxt bo'lmasa kerak. Har birta bola baxtli hayot kechirishga haqli. Qoraqalpog'iston Respublikasi 4-ko'l tumanida ham kam ta'minlangan boquvchisini yo'qotgan oila farzandlariga 1-iyun kuni munosabati bilan sovg'alar topshirildi. 1-iyun sanasi ushbu kun 1950-yildan buyon xalqaro bolalarni himoya qilish kuni sifatida nishonlanadi. Sana munosabati bilan 4-yo'l tuman hokimligi, O'zbekiston yoshlar ittifoqi tuman kengashi hamda xalq ta'limi bo'limi hamkorligida mehr-muruvvatga muhtoj oila farzandlariga bayram sovg'alari ulashildi. Tuman hokimi Rustam Shomurotov boshchiligidagi xayriya tadbiri doirasida 37 nafar chin yetim, 20 nafar ijtimoiy himoyaga muhtoj, kam ta'minlangan va uy ta'limida tahsil olayotgan yoshlar holidan xabar olinib, o'quv qurollari, bayram sovg'alari topshirildi. Bugun jajji o'g'il-qizlarga ko'rsatilayotgan e'tibor, mehr, g'amxo'rlik ertaga ularning ma'nan sog'lom, ruhan tetik, jismonan baquvvat bo'lib ulg'ayishlarida turtki bo'ladi. Karantin paytidagi vaqtincha cheklovlarga barcha birdek amal qilishlari lozim. Qonunbuzarlar esa albatta jazolanadilar. Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana 4-kul tuman hududida karantin davri davomida ko'pgina ishlar amalga oshirildi. 4-kul tumaniga kirish chiqishga 2 post tashkil qilindi. Postlar Davlat epidemiologiya nazorat markazi xodimlari bilan ichki ishlar yo'l harakati xavfsizlik xodimlari bilan jamlandi. Bularga har bir postga diz bariyerlar o'rnatildi. Diz bariyerlar davomida kirgan chiqqan avtomashinalar barchasi dezinfeksiya ishlari olib borildi. Bundan tashqari tuman hududida olib borilgan karantinga qarshi kurash davomida 813 ta holat aniqlandi. Ularning 803 tasi ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksining 54-chi modda 1-chi qismi bilan 10 tasi 54-chi modda 2-chi qismi bilan jarimaga tortildi. Bularning umumiy jarima miqdori 221 milliondan ortiq jarima solindi. Hozirgi kunda karantin qoidalarini oldini olish bo'yicha 4-kul dehqon bozori hududida 2 post kirish oldidan ortdan chiqish postiga Davlat epidemiologiya markazi xodimlari va ichki ishlar xodimlari va Milliy gvardiya xodimlaridan guruhlar tashkil qilinib, kelgan chiqqan har bir xodim nazoratga olinib, ularning ish faoliyati davom qildirilmoqda. Bundan tashqari hududdagi barcha katta oziq-ovqat magazinlar, do'konlar barchasiga dezinfeksiya ishlarini tashkillashtirish amalga oshirilmoqda. Ichki ishlar vazirligi yo'l harakati xavfsizlik boshqarmasi bilan hamkorlikda tuman hududida reyd tashkil qilindi. Reyd davomida 203 tadan ortiq qonunbuzilish qoidabuzarliklar aniqlandi. Shu qoidabuzarliklar ichida 55 tasi niqobsiz yurgan shoferlar bo'lib, bularga qonuniy chora ko'rildi hamda 52 ta mashina avtomashina jarima maydonchalariga qo'yildi. Shu 4-kul tuman yashil hududini saqlab qolish bo'yicha o'zlaringizni hissangizni qo'shishingizda iltimos qilib qolardik. Assalomu alaykum. Barcha fuqarolar diqqatiga. Respublikamizda koronavirus pandemiyasi tufayli karantin paytida pensiya va nafaqa pullarini tarqatish jarayonida O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2020 yil 23 martdagi koronavirus pandemiyasi tarqalishiga qarshi qo'shimcha tadbirlar to'g'risidagi 176 sonli qarori hamda Jahon saqlash tashkiloti tavsiyalariga asoslangan holda Xalq banki sayyor kassalar xodimlari mahalliy hokimiyat organlari tomonidan tasdiqlangan to'lov grafiklari asosida har oyning 4-chi sanasidan 27-chi sanasiga qadar karantin talablariga qat'iy rioya qilgan holda pensiya va nafaqa pullari naqd shaklda sterillangan va alohida paketlarga solinib fuqarolarning yashash manzillariga yetkazib beriladi. Shuning uchun mavjud karantin holatini inobatga olib uyingizda qolishingiz, pensiya va pullarni so'rab bank filiallariga bormasligingizni so'raymiz. Hurmatli pensiya va nafaqa oluvchilar, pensiya tarqatish ro'yxatlari va qaydnomalari sayyor kassa xodimlari qo'lida bo'lishi, ular esa har kuni mahallalarda pensiya tarqatish bilan band bo'lishi sizga pensiya va pensiya pulingizni filiallarda berish imkoni yo'q. Shu bois uyingizda qoling, biz sizning pensiya pulingizni uyingizga yetkazamiz. Yana shuni ham ta'kidlash istardikki, pensiya va nafaqa pullari pensiya jamg'armasi tomonidan Xalq bankiga taqdim etilgan qaydnomada ko'rsatilgan manzil asosida olib borib beriladi. Yashash manzilingiz o'zgarganda tuman pensiya jamg'armasiga murojaat qilishingizni so'raymiz.
Bugungi sinovli kunlarda aholini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga moddiy hamda ma'naviy ko'mak berish borasidagi ishlarga O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi qo'riqlash xizmati xodimlari ham o'zlarining hissalarini qo'shib kelmoqdalar. Mavzuni Xorazm viloyati misolida davom ettiramiz. O'zbekiston Respublikasi Milliy gvardiyasi Xorazm viloyat qo'riqlash boshqarmasi yurtimizda karantin bilan bog'liq vaziyatni inobatga olgan holda joylarda xizmat faoliyatini yanada jadallashtirib, tumanlarda, mahallalarda, chekka-chekka qishloqlarda o'z ishiga vijdonan yondoshib, bir qator ezgu ishlarni amalga oshirmoqdilar. Xabaringiz bor, O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Qurolli kuchlar oliy bosh qo'mondoni Shavkat Miromonovich Mirziyoyevning 2020 yil 18 martdagi o'tkazilgan va kengaytirilgan videoselektor yig'ilishida bir qator ustuvor vazifalar ilgari surildi. Xususan mahallalarda jinoyatni jilovlashning yangi tizimini ishlab chiqish. Endilikda kriminogen, vaziyati og'ir mahallalarda profilaktika inspektorlari bilan birga Milliy gvardiya harbiy xizmatchilari va xodimlari birdek javob berishlari kabi ustuvor vazifalar belgilab berildi. Shu maqsadda Xorazm viloyat qo'riqlash boshqarmasi 3-chi alohida atriyadiga biriktirilgan Qo'shko'pir tumanidagi Chamanzor, Madaniyat, Taraqqiyot mahallalarida aholi turmush darajasi, ularni qiynab kelayotgan muammolar, ishsiz bo'lgan fuqarolar ish bilan ta'minlash masalalari o'rganib chiqildi. Respublikamizda karantin bo'lgan munosabati bilan Qo'shibir shaharchamiz Chamazor mahallamizda ishsiz bo'lib qolgan fuqarolarimizni ish bilan ta'minlashda Milliy gvardiya xodimlari bilan birgalikda mana shu hozirgi kunda mana 13 nafar fuqaramizni jamoatchilik asosida ishga joylashtirib, oylik maoshlari kafolatlangan holda ishga joylashtirib qo'yganmiz. Bundan keyin ham shu fuqarolarimizni og'irini yengil qilishda tumanimizda mavjud bo'sh o'rinlarga ularni ishga joylashtirish ishlarini rejalashtirib bormoqdamiz. Bugun ushbu mahallada istiqomat qiluvchi O'g'loy opa ham Milliy gvardiya xodimlaridan minnatdor. Turmush o'rtog'i va o'g'li Rossiya Federatsiyasiga ishlash uchun ketib, karantin sababli qolib ketganligi bois, hozirda ishsiz qiynalayotgan opaga ushbu ko'rsatilgan yordam ayni muddao bo'ldi. Mana hozirgi vaqtda yurtimizda karantin sababli ishsiz uyda o'tirib qolgandik. Shu ishsizlik bo'yicha mahalla fuqarolar raisiga hamda Milliy gvardiyaga ish so'rab murojaat qilgandik. Ular bizni murojaatimizni ko'rib chiqib, bizni ish bilan band qilishdi. Shu mutasaddi xodimlarga o'z minnatdorchiligimiz bildirdik. Zero shuni unutmasligimiz kerakki, biz hammamiz, yurtimiz, vatanimiz mana shunaqangi sinovli davrda naqadar mustahkam irodaga ega ekanligini yana bir karra isbotlashimiz kerak. Unutmang, birgalikda kuchlimiz. Dasturimizni Qoraqalpog'iston Respublikasi Beruniy tumanida amalga oshirilayotgan qurilish ishlaridan tayyorlangan lavha bilan davom ettiramiz. Koronavirus infeksiyasining tarqalishi sababli bir qancha cheklovlar e'lon qilingan edi. Muhtaram prezidentimiz tashabbusi bilan karantin sharoitini bosqichma-bosqich yumshatish bo'yicha topshiriqlar berib borilmoqda. Bu esa ishlab chiqarish, korxonalar va qurilish sohalarida barcha karantin qoidalariga amal qilgan holda ishga tushirishga ruxsat berilganligi bilan ahamiyatlidir. Beruniy tumani markazida joylashgan Shayx Abbos Vali jami masjidi ziyoratchilar uchun muborak joylardan biri hisoblanadi. 2019 yil oxirida bu yerda hashar yo'li bilan obodonlashtirish ishlari boshlab yuborilgan edi. Mana bu yil boshidan tuman hokimimizning tashabbusi bilan mana shu Shayx Abbos Vali masjidi atrofida tashlandiq yotgan 10 gektarlik yerda yashil xiyobon tashkil qilish maqsadida katta ish boshlandi. Mana ko'rib turibsizlar, mana shu kunga kelib o'zi yerlar taxlanib, archalar egildi. Bu ishlarni bajarishda tumanimizdagi qurilish tashkilotlari, tadbirkorlar, mana shu rayonimizdagi saxovatpesha insonlar hammasi mana shu ishlarga o'z hissasini qo'shdilar. Erta bahorda manzarali daraxt ko'chatlari ekilib, atrofi obodonlashtirildi. Bugungi kunda ham ziyoratgohda ishlar davom etmoqda. Beruniy tumani obodonlashtirish korxonasining 30 dan ortiq ishchi xodimlari asosiy ishlarni bajarmoqda. Muqaddas qadamjolar atrofining obodligi ziyorat turizmiga bo'lgan talabning oshishiga zamin yaratadi. Mingtib archa daraxti mana yo'laklarni atrofiga ekdik, o'rtasini hammasini katalpa daraxtini ekdik, suv yo'lini ishlayotirmiz. Mana 2-3 metrdan sug'arib, suv ichmagan yerlar mana qondirib, iloji boricha mana shu daraxtlarni 100% tutib ketishga harakatda qilyotirmiz. Prezidentimizning video selektor yig'ilishida ko'rilgan masalalardan keyin xalqimizni ish bilan ta'minlash maqsadida ham ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish, qurilishlarni boshlash maqsadida tumanimizda ham qurilish ishlariga ruxsat berildi. Karantin qoidalariga rioya qilib qurilishlarimizni boshladik.
Biruni tumani markazidagi eski Shabbos dehqon bozori o'rnidagi yer maydonida Energy Building Consulting masjidi cheklangan jamiyati loyihasi asosida investor Fayzli qurilish biznes masjidi cheklangan jamiyati tomonidan loyiha qiymati 3 milliard so'm atrofida bo'lgan zamonaviy tipdagi qurilish osti maydoni 1.4 gektar bo'lgan 3 qavatli savdo majmuasi qurilish ishlari 2019-yilning mart oyida boshlangan. Mazkur qurilish O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasining 2014-yil 7-aprildagi Nukus shahri va Biruniy tumanida keng ko'lamli qurilish va obodonlashtirish ishlarini amalga oshirish hamda infratuzilmasini rivojlantirish dasturi bo'yicha olib borilmoqda. Gipermarketimizning asosiy 2 etajli qurilish montaj ishlari tugatildi. 21.5 ming kvadrat chiqadi hozirgi bajargan ishlarimiz. Bunda 1000dan ortiq savdo do'konlari bo'ladi. Koronavirus infeksiyasi bo'yicha e'lon qilingan karantin sababli 3 oygacha qurilish ishlari o'z faoliyatini to'xtatib turgan edi. Qurilish respublikamizning asosiy drayverlaridan biri hisoblanib, eng ko'p ishchi kuchini band qilgan. Hozirgi kunda katta maydonda qurilish montaj ishlari olib borilmoqda. 3 qavatdan iborat binoning 1-chi qavatida ekobozor, 3ta blokdan iborat 2-chi va 3-chi qavatida savdo do'konlari xizmat ko'rsatish shoxobchalaridan iborat. Hozirda qurilishda zinapoya, montaj, g'isht terish va yuqori kuchlanishli transformatorlarni o'rnatish ishlari olib borilmoqda. Keyingi jarayon esa havo o'tkazish tizimi va tashqi fasad ishlari, shuningdek 5ta musiqali favvora qurilishi, 1000ta avtomobil uchun avtoturargohlarni tayyorlash ishlari olib boriladi. Yurtimizdagi karantin davrida saxovatpesha insonlarning soni kundan kunga oshayotgani quvonarli holdir. Karantin davrida aholini har tomonlama qo'llab-quvvatlash, ularga ham moddiy, ham ma'naviy tomondan ko'mak berish davlatimiz rahbari tashabbusi bilan ilgari surilayotgan muhim jihatlardandir. Ma'lumki, To'rtko'l tibbiyot kollejida Turkmaniston Respublikasidan kelib tahsil olayotgan bir guruh yoshlar tojidor virus sabab kollej yotoqxonasida qolmoqdalar. To'rtko'l tumani bosh imom-xatibi Do'stnazar Qilichev boshchiligidagi bir qator diniy soha vakillari talaba qizlar holidan xabar olib, ularga kundalik iste'mol qiladigan oziq-ovqat mahsulotlari yetkazib berdilar. Bismillahirrohmanirrohim. Assalomu alaykum va rahmatullohi taolo va barakot. Mana karantin boshlanali beri butun dunyo bo'ylab bu kasallik chegara bilmas kasallik tarqalgandan buyon yurtimiz da prezidentimiz tomonidan qo'shni davlatlarga yordam karvonlari jo'natilmoqda. Jumladan bizlar ham hududimizda musulmonchiligimizga xos bo'lgan amallardan saxovat qilish, muruvvat ko'rsatish maqsadida qo'shni davlatlardan kelib tumanimizda tahsil olayotgan talabalarga oziq-ovqat mahsulotlari olib kelib berib, ularni tartibli holidan xabar olib kelinmoqda. Bu qilinayotgan xayrli ishlarimiz butun respublikamiz miqyosida keng ko'lamda olib borilmoqda. Nukus shahrida ham qo'shni viloyatlarda, Buxoroda, Xorazmdagi o'quv binolarida karantin sababli boshqa davlatlardan kelib o'qiyotgan talabalarimiz shu o'quv muassasa binosida qolib ketgan talabalarga keng ko'lamda yordam berilmoqda. Bu ham biz sinovli kunlarda mu'min mu'minni birodari holidan xabar olish, ularga yordam qo'lini cho'zish deyik bir saxovatli xayrli ishlar amalga oshirilmoqda. Allohim yurtimizni tinch, osoyishta qilsin. Kasalliklar ko'tarilib, yurtimiz farovon bo'lmoqni Alloh taolo nasib ro'za aylagan bo'lsin. Turkmanistonlik talabalar turmush sharoitini yaxshilash, ularga birlamchi oziq-ovqat mahsulotlarini yetkazish maqsadida Qoraqalpog'iston Turkman milliy madaniy markazi rahbari Murodboy Tag'anmurodov ham xayrli ishga qo'l urdi. Bundan mamnun bo'lgan qo'shni millat vakillari o'zbekning shoh taomi bo'lgan osh tayyorlashga oshibdilar. Bu kabi amaldagi ishlar xalqimizning saxovatpeshaligi, bag'rikengligi va do'stona munosabatlarning ustuvorligidan darak beradi. Bugun sizga yetkazmoqchi bo'lgan xabar va yangiliklarimiz mana shulardan iborat edi. E'tiboringiz uchun tashakkur. Yana efir orqali sog'lik va omonlikda uchrashguncha.